kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 21 test berilgan qaysi moddalarning nomidan ularning massasini topib bo'lmaydi nomiga qarab massasini topib bo'lmaydigan moddalar bu tarkibi o'zgaruvchan bo'lgan moddalar tarkibni doimiylik qonuniga bo'ysunmaydigan moddalar hisoblanadi bu moddalarga nomolekulyar moddalar va polimerlarni misol qilishimiz mumkin ho'p nomalekulyar moddalarga o'sha mavzuda uran va vanadiy oksidini misol qilib keltirgandik masalan uran oksidi vanadiy oksidi qayerdan va qanday usulda olinishiga qarab bularni tarkibi o'zgaradi deb aytgandik va kislorodlar soni har xil bo'ladi hammasida demak kislorodlar soni har xil bo'lishi har xil bo'lgani uchun bu modani massasi ham o'zgaradi masalan kislorodlar soni bir yarim bo'lgan paytda yoki kislorodlar soni bir butun to'qqiz bo'lgan paytda massa boshqacha bo'ladi va biz vanadiy oksid degan paytda uni massasini aytolmaymiz ya'ni tarkibi o'zgaruvchan bo'lganligi uchun endi yana shunga misol masalan polietilen c ikki h to'rtdan n masalan polietilen mana shu modda bo'ladigan bo'lsa polimerlanish darajasi oshishi bilan buni massasi oshadi nni qiymati qancha katta bo'lsa massa shuncha katta degani lekin polietilen deb turib polietilen deganda nni qiymatini ko'zimizni oldimizga ketirolmaymiz har xil bo'lishi mumkin o'sha uchun bu polimer moddalarni ham massasi o'zgaruvchan bo'ladi va tarkibi doimiy bo'lmaydi demak ushbu mana shu qonuniyatdan kelib chiqib bu testga javob beramiz birinchi modda demak oq ok fosfor deyilyapti molekulyar modda bu oq fosfor Biz bilamizki molekulyar moddalar tarkibi o'zgarmas bo'ladi va oq fosforning tarkibi mana shu p 4 ga teng buni massasi demak aytib bo'ladi massasi aniq o'zgarmas tarkibi o'zgarmas va massasini ham ayta olamiz demak buni olmaymiz chunki bizaga aytyapti topib bo'lmaydi deyapti Xo'p, ikkinchisi bu seluloza selyuloza bu polimer modda polimer moddalarni polimerlanish darajasi demak o'zgarishi bilan ularni massasi ham o'zgaradi va buni oldindan aytolmaymiz massasini o'sha uchun buni olamiz uchinchisi bu plastik oltin gugurt oltin gugurtni shunaqa modifikatsiyasi bor plastik degan va u xuddi polimer simon a, modda va uni demak vulkanlashda kauchuklar bilan vulkanlashda ishlatiladi polimer simon bo'lganligi uchun polimerlar bilan yaxshi birikadi demak bu, bir bu oltin gugurt va bu ham polimer tuzilishga ega bo'lganligi uchun buni ham demak tuzilishi polimer demak polimer tuzilishli modifikatsiyasi oltin gurtda buni ham olamiz to'rtinchisi demak kaliy sulfat kali sulfat demak buni tarkibi o'zgarmas bo'lgan modda ya'ni kaliy sulfatni valentligiga asosan masalan kaliy bir valentli sulfat ikki valentli bo'lganligi uchun ikkita kaliy birikadi va uni tarkibini har doim mana shunday yozamiz boshqacha ko'rinishda yozmaymiz kaliy sulfatni o'sha uchun buni massasini oldindan ayta olamiz mana bu ikkita polimer tuzilishli moddalarni esa massasini oldindan ayt olmaymiz buni olamiz buni olmaymiz ikki uch degan javob olishimiz kerak a javob bo'ladi